first things first, I'ma say all the words inside my head. I'm fired up and tired of the way that things have been. Oh, ooh, the way that things have been. Oh, ooh. Ushbu sport anjomlarini hamma savdo markazlaridan xarid qilishingiz mumkin. Sport ishqibozlari, shoshiling. Men chempionman. Men jahon chempionligiga da'vogarlik qilyapman. Maksulli tez-tez suv ichirish kerak edi. Voy, icholmayman. Ha, mana qilmadim. Shaxdan g'iyosdagi bitta qilib berib. Okey, yomon qila olmayman. Mana qilarlar qaydaman. Hoz. Atak mana qila olmayman. Oh, no.